Assalomu alaykum. Sizlar bilan Shohruh. Men sizlarga Adobe Photoshop dasturi bo'yicha boshlang'ich ko'nikmalarni o'rgataman. Ushbu darsda Adobe Photoshopni o'rnatishni o'rganasiz va shu bilan birgalikda dasturning bir qancha funksiyalari haqida boshlang'ich ma'lumotga ega bo'lasiz. Qani ketdik. Hozir dasturni o'rnatishni boshlaymiz. Ko'rib turganingizdek, oynada ikki turdagi sozlamalar paydo bo'ldi. Yazik sozlamasi orqali siz o'zingizga kerakli bo'lgan tilni tanlab, shu tilda dasturni o'rnatishingiz mumkin. Keyingi o'rinda, raspoloženie sozlamasi orqali esa siz dasturni joylashuvini standart va qo'lda tanlashingiz mumkin. Biz rus tili va standart joylashuvini tanladik. Dasturni ishga tushirdik va ko'rib turganingizdek, создать va открыть tugmalari mavjud. Siz biror artboard yaratmoqchi bo'lsangiz, создать, yaratish. Tayyor artboardga o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsangiz, открыть, ochish tugmasini bosasiz. Biz hozir yangi artboard yaratamiz. Ko'rib turganingizdek, dasturning shirina, kengligi, visota, balandligi, razrешение, o'lchami, svetovoy rejim, rang rejimi. Bulardan RGB va CMYK. RGB ko'p hollarda grafika va illustratsiyalar bilan ishlashda qo'l keladi. CMYK esa poligrafik mahsulotlarni ishlab chiqarishda. Siz artboard o'lchamini turli xildagi o'lchov funksiyalari yordamida ham belgilay olasiz. Ularga misol qilib, pikseli, dyumi, santimetri, millimetri, punkti, piki va kolonki. Содержимое фона esa белый, черный, фоновый, прозрачный va другое kabi funksiyalarni o'z ichiga qamrab oladi. Bulardan белый фон oq fondagi, черный qora fondagi, фоновый цвет esa turli xil rangdagi, прозрачный фон esa ko'rinmas fondagi artboard yarata oladi. Qaytgancha, tip dokumenti, hujjat turi funksiyasi orqali siz o'zingizga kerakli bo'lgan tayyor o'lchamdagi artboard yaratishingiz mumkin. Format bumagi SH, Amerika qog'ozi o'lchamida, Международный формат бумаги, xalqaro standartdagi qog'oz o'lchamida, foto, rasm o'lchamida, web sahifa o'lchamida, shu bilan birgalikda razrabotka mobilnih prilojeniy ham mobil sahifa o'lchamida, filmi i video, turli xildagi videolar o'lchamida, ya'ni HDTV, HD va hokazo. Ikonografika, maxsus belgilar o'lchamida, grafika i illustratsiya, illustratsiya ko'rinishidagi rasmlar o'lchamida. Montajnaya oblast esa belgilangan obyekt o'lchamida, ya'ni iPhone, Apple Watch, MacBook va shunga o'xshash turli obyektlar o'lchamida artboard ocha oladi. Biz hozircha 1200 ga 1200 piksel o'lchamdagi artboard yaratamiz. Va albatta, o'lchamini 300 piksel santimetrga olamiz. Mana, yangi artboard yaratildi. Siz o'zingizga qulay bo'lgan holda tuglarni joylashtirib chiqishingiz mumkin. Bular haqidagi ma'lumotni esa keyingi darslarimiz orqali bilib olishingiz mumkin. Sizlar bilan Shohruh bo'ldi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha omon bo'ling.